Hamilarga assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Bilol. Yapon qo'g'irchog'i Hikoyalar. Hikoyalar bu Yaponiyadagi keng tarqalgan qo'g'irchoq hisoblanadi. Uni reklama qilish uchun qo'g'irchoq ishlab chiqaruvchi kompaniya hattoki alohida telefon tarmog'i o'rnatishgan. Bolalar unga qo'ng'iroq qilib, Hikoyalarning avvaldan yozib olingan ovozli pochtasi bilan so'zlashishlari mumkin. Ammo aytishlaricha bu ovozli pochtaga qo'ng'iroq qilgan bolalar ba'zan "Men sening ortingdan boraman, men seni o'ldiraman" degan gaplarni ham eshitishgan ekan. Xuddi shu holat shaharda anchagina afsonalar tug'ilishiga sababchi bo'lgan. Ulardan bir nechtasini e'tiboringizga havola qilamiz. Salom, bu Hikoyalar. Bir yosh qiz xonasini yig'ishtirayotib eski Hikoyalar qo'g'irchog'ini topib oladi. Qiz qo'g'irchog'ini albatta yaxshi ko'rar edi, ammo hozirda qo'g'irchoq o'ynash uchun kattalik qilaman deya xonasidan chiqqan boshqa axlatlar bilan birga qo'g'irchog'ini ham tashlab yubordi. Oradan ozgina vaqt o'tib, qiz oilasi bilan boshqa shaharga ko'chib ketdi. Bir kun qiz maktabdan qaytadi. Uyda hech kim yo'q. Ota-onasini eshitdi. Shunda telefon jiringlab qoladi. Go'shakni ko'targanida esa go'shak ortidan sokin va bir tekisda ovoz eshitiladi. "Salom, men Hikoyalarman, esladingmi? Sen meni tashlab ketgan eding. Men sening ortingdan borayapman. Biz birga bo'lamiz." Qiz buni hazil deb o'ylab ahamiyat bermadi. Oradan sal vaqt o'tib, yana telefon jiringladi. Qiz go'shakni ko'targanida yana o'sha ovoz. "Salom, men Hikoyalarman. Men hozir bekatdaman, men borayapman." Qizning yuragiga g'ulg'ula oraladi. Ammo bunga ahamiyat bermaslikka urindi. Sal vaqtdan keyin yana telefon jiringladi. "Salom, men Hikoyalarman. Men ko'changdaman, senga yaqinlashayapman." Endi qiz haqiqatdan ham qo'rqa boshladi. Yana telefon jiringladi. "Men sening uying oldidaman, hozir kiraman." Qiz qaltiroq bosgan qo'llari bilan deraza pardasini sekingina ko'tarib ko'chaga qaradi. Hech kim yo'q. Salgina yengil nafas olganida yana telefon jiringladi. "Salom, men Hikoyalarman. Men ortingda turibman." Uch oyoqli Hikoyalar kompaniya qo'g'irchog'ini ishlab chiqarayotganda texnik nosozlik natijasida Hikoyalar qo'g'irchog'i ikkita oyoq o'rniga uchta oyoqlik bo'lib ishlab chiqarilgan. Bu nosozlikni mol do'koniga yetkazilgandan keyingina bilib qolishdi. Kompaniya albatta hamma qo'g'irchoqlarni qayta ishlab chiqarish uchun oldi, ammo baribir bir ikkitasi sotib bo'lingan edi. Bir ayol hojatxonaga kirganida polda bir qo'g'irchoq turganini ko'radi. Biror kishi yiqitib qo'ygandir deb qo'g'irchoqni yerdan oladi. Ko'rgan manzarasidan hayratda qoladi. Qo'g'irchoqning ikkita oyog'i oddiy qo'g'irchoqnikiday, ammo uchinchi oyog'i sochli va pushti rangda edi. Bundan qo'rqib ketgan ayol qo'g'irchoqni yerga tushirib yubordi. Shunda qo'g'irchoqning kallasi sekin aylanib, kichkina og'zi ochildi va qo'shiq ayta boshladi. Qo'shiq aytgandan so'ng, "Men Hikoyalarman, men lanatlanganman, lanatlanganman" deya qayta-qayta takrorlaydi. Bu holatdan qo'rqib ketgan ayol hojatxonadan o'qdek otilib chiqib ketdi. Shu ayol qo'g'irchoqning ovozini eshitgandek bo'lib yurardi. Axir u aqldan ozadi va shu ovozni eshitmaslik uchun o'z qo'llari bilan quloqining shilliq pardasini yirtib tashlab, bir umrga kar bo'lib qoladi.